assalomu alaykum va rahmatullohi aziz do'stlar xush kelibsizlar men kamoldin yo'ldoshev bugun shunchaki hol ahvol so'rab umumiy mavzularda ba'zi fikrlarni e, almashishga qaror qildik shunchaki vaqtimiz bemalol bo'lib qolgani uchun undan oldingi vaqtlarda qur'on tarjimasiga kirishganmiz bu yilgi yilni oxirigacha tugatishni maqsad qilganimiz g'oyalardan biri shu bittasi qur'onni o'zbekchaga tarjimasi ya'ni qur'onni qur'on asosidagi tarjimasi ikkinchisi qur'on ichidagi kalimalarni lug'ati endi butun hamma kalimalar hattoki bitta harfi yoki bitta va yoki ular emas eng ko'p savol tug'diradigan kalimalar bor salat nima yoki savum nima ramazon nima shunga o'xshagan ana shularga alohida to'xtaladigan bir turkum maqolalar u yo'nalishda ishlarimiz davom etyapti ammo hozircha ovoz pastroq dey ammo hozircha suralar ustida markazlashganmiz men o'zim asosiy vaqtim shunga ketyapti bugungacha mana hozir yanvar fevral mart uch oy yakunida hozir aytaman nechta sura oxiridan o'n, on to'qqizta suramiz zatan tayyor undan keyin 28 sakkizta yana 18 sakkizta 46 oltita yetmish oltita soramiz tayyor yuz o'n to'rtta so'radan 76 oltita soramiz tayyor yana 38 ta so'rani inshaalloh strukturaviy ichki bog'liqliklarini aloqalarini qurib chiqadigan bo'lsak ana undan keyin bevosita matnni o'zini yozishga kirishamiz asosiy vaqtimiz o'sha matnni to'g'ri tushunarli va yetib boradigan o'quvchilarga tanishroq so'zlardan tuzish eng qiyini shu bo'ladi ammo undan ham qiyinrog'ini bosib o'tdik suralarni tartibi nega bu tartibda ekanligi nima uchun avvalda fotiha keyin baqara keyin oli imron keyin niso keyin moida shunday ketgan nega nimaga ko'ra bu suralar bu tartibda qo'yilgan buni mantig'ini chiqardik ichki sistemasini bugungacha aytilganiga ko'ra go'yoki shunday tartibda bo'lib qolgan hech bir sababi yo'q shunday bo'lib qolgan degan gap aytishadi bizni kelgan xulosamiz hech qanday shunday tasodifan bo'lib qolgan emas nihoyatda qat'iy nihoyatda izchil bir mantiqiy sistema bor bu suralar tartibida buni aks etamiz tarjimada ikkinchi muqadtot muqaddootlar bizni eng katta yutug'imiz deb hisoblayman chunki nafaqat kecha bugun balki bir ming to'rt yuz yilni bir ming nech yuz yilida hech kim bilmagan kashf qilmagan ochilmagan mavzular bizni izlanishlarimizda juda judayam ochiq tarzda ma'lum bo'ldi uni ham aks etamiz tarjimada asosiy eng qiyin bosqichni bosib o'tdik deb hisoblayman bu yog'idagisi endi mavjud matnni tushunarli tilda yozish bu ham juda oson ish emas mavjud matnni tushunarli tilda yozish chunki bu kitobni muallifi oddiy bir muallif emas allohu taolo osmonlaru yerni yaratgan zot va uni ana shu osmonlaru yerda o'rnatgan abadiy buzilmas o'zgarmas qonunlarni oddiy bir inson tushunadigan kalimalar bilan bayon etishni maqsad qilgan va nihoyatda cheksiz qonunlarni yig'ib oddiy bir inson ishlatadigan kalimalar orqali bayon etgan endi inson uni tushunganidan keyin yana uni orqaga qarab harakat qilib o'sha şey olloh muallif kitob deb aytadigan bo'lsak muallifni ko'zlagan murodini qamray olishiga harakat qilish kerak qamray oladi olmaymiz chunki olloh bilan banda orasidagi farq bu ammo kamida shu tarafga yo'nalib intilish bu inshaalloh yigirma birinchi asrdagi eng olamshumul voqea bo'ladi degan ishonchimiz bor bu kamtarona yoki unday emas va haqiqatdan olamshumul tarjima bo'ladi chunki bugungacha hech kim bu ikkita asosiy jihatdan javob bermagan nega suralar bu tartibda bir nega muqattoat harflari haligacha bilinmagan ikki shu ikki narsani agar anglab yetiladigan bo'lsa qur'onga taalluqli butun qolgan suralar savollar o'z javobiga ega bo'ladi inshaalloh biz bu tarjimani e'lon qilganimizdan keyin musulmon dunyosi ummat va bundan keyingi tarix yangi bir burilish yasaydi degan ishonchdamiz asosiy aytmoqchi bo'lganimiz bugungacha yanvar fevral mart uch oydagi faoliyatimiz mana shu edi asosiy markazlashgan va eng ko'p kuch va g'ayratimizni olgan qismi bugun endi sizlar bilan bir hol ahvol so'rash va keyin ba'zi savollarga javoblar berish yig'ilib qolgan ba'zi savollar bor ana undan keyin umumiy ba'zi aytmoqchi bo'lgan fikrlarim bor nima uchun qur'on nima uchun qur'ondan tashqari narsalar din bo'lolmaydi qur'ondan tashqari nimalar bor va nima uchun ular din bo'la olmaydi qur'ondan tashqari deyishadiki hadislar bor va ular ham din bo'la oladi deyishadi bu e, yolg'on gap qur'ondan tashqari hadislarni o'zi emas qur'ondan tashqari hadislar deya iddo etilgan rivoyatlar birinchidan e, muhammad alayhissalomning aytgan so'zlari emas bu bir ikkinchidan din bo'lish uchun bular dalil bo'la olmaydi man bu joyda ba'zi asoslarni bugun yozib chiqdim o'nta asosi bor birinchi qur'on tashqarisida hadis deyilgan gaplar qur'onni o'zida negativ baho beriladi masalan qur'ondan tashqari gaplarga hadis deyiladi va negativ baho beriladi negativ bundan tashqari qaysi hadisga iymon keltirishadi masalan mursolat surasini oxirgi oyati yoki mana ollohning va uning oyatlarining ortidan yana qaysi hadisga iymon keltiradi deya josiya surasini oltinchi oyatida aytiladi quronga nisbatan ahsan hadis deyiladi eng go'zal hadis mana mana shu deydi yoki bo'lmasa yusuf surasi bu zumar surasidagi oyat ahsanal hadis deya qur'onni o'zini nomlashi qur'ondan tashqaridagi gaplarga hadisun yuftara deyiladi uydirilgan hadis e'tibor bering hammasida ishlatilgan kalima hadis ya'ni qur'ondan boshqa gaplarga ham hadis ishlatilinadi qur'onni o'zi uchun ham hadis ishlatilinadi ammo ikkalasi xuddi olloh bilan banda kabi farq qiladi ollohning kalomidagi hadis boshqa insonni ijodi bo'lgan hadis boshqa alloh taolo insonni ijodi bo'lgan hadislarni biron bittasini diniy manba sifatida tan olmaydi qabul qilmaydi o'z kitobida bularga qarshi negativ baho beradi buni avval boshdan bilishimiz kerak ya'ni qur'on tan olgan manba faqatgina qur'on faqatgina qur'on insonlar demakki o'sha şey davrda ham hadis hadis deya bir havasmand bo'lishgan o'tirib olib kimdir bir bor ekan biri yo'q ekan deb bir qandaydir bir, qan bir voqealarni gapirishlarga ularga aytadiki mana ahsanal hadis ə, bundan boshqa yana qaysi hadisga iymon keltirasizlar deya ya'ni alloh taolo cheklagan hadis faqat qur'oni karim undan tashqaridagi hadislarni biron bittasiga ruxsat bermagan dinda manba deya tan olmagan birinchi shuni bilish kerak keyin alloh taoloni buyruqlariga amal qilish uchun qur'on oyatlari yetmay qolib undan tashqarida qandaydir bir manbalarga ehtiyoj bo'lib hadislarga murojaat qilish degan zarurat umuman bo'lmagan na payg'ambar davrida na payg'ambardan keyin na qur'on nuzuli davrida na undan keyin qur'on o'zini barcha narsani ochiq oydin va to'liq va tugal ochiqlaguchi deya baholaydi buni qur'onni muallifi alloh taoloni o'zi shunday baho beradi va biz ya'ni qur'onga iymon keltirgan insonlar mana shunga rozi bo'lamiz va mana shu joyda to'xtaymiz barcha narsa qur'onda ochiqlandi degandan keyin biz shu joyda rozi bo'lib shunga qanoat qilishimiz kerak bo'ladi nega bu narsa ochiqlanmabdi deb turib boshqa manbalarga bosh uradigan bo'lsak biz bu kitobga yetarlicha ishonmagan shubha qilgan va bundan kamchilik istagan qalbida kasalligi bor odamlarni gapiga taqlid qilayotgan bo'lib qolamiz buning uchun ollohdan taqvo qilish kerak nahl surasi sakson to'qqizinchi oyatda barcha narsani bayoni deydi şey deydi qur'on o'zini o'zi al'am surasi o'ttiz sakkizinchi oyatda aytiladiki hech bir narsani noqis qoldirmadik bu kitobda deydi bugungacha juda ko'p kelgan savollarda mana shunaqa savollar bor masalan agar er qur'on to'liq hamma narsani bayon qilgan bo'lsa sho'rva <laughs> qanday pishiriladi topib ber deydi ba kim edi sodiq Sa samarqandiyni ma'ruzalarida keltiriladi de. sho'rva qanday pishiriladi topib ber birinchidan qur'on nima maqsadda nozil qilingani eng avvalida boshida aytib qo'yilgan Hudan, lil muttaqin inson dunyoga kelib oxirat safariga yo'lga chiqqan paytida qaysi yo'llar xato yo'l ana shulardan tiyilishni istaganlarga to'g'ri yo'l ko'rsatiladi sirotil mustaqimni ko'rsatadi va undan tashqaridagi al əl mag'dubi alayhimni yo'llaridan tiyilishni o'rgatadi vala degandagi adashganlarni ədəş yo'lidan tiyilishni o'rgatadi va mana shu maqsadga taalluqli barcha narsa to'liq va tugal bayon qilingan endi sho'rva pishirish unga kiradimi kirmaydimi buni endi u sodiq samarqandiyni o'ziga qoldiramiz yoki aytishadiki mana bu mana bu mana bu masalalar qani qur'onda masalan namoz qanday o'qiladi yoki zakot nechida nechi beriladi yoki rakatlar soni nechta alloh taolo hech bir narsani noqis qoldirmadik dedimi bunday savollar yuzaga kelmaslik kerak alloh taolo to'g'ri yo'lni hidoyatni topish uchun nimaga zarurat bor bo'ladigan bo'lsa barchasini qur'onda ochiq bayon qildik deyapti buni olloh taolo aytib turibdi mana an'om surasi o'ttiz sakkizinchi oyatda agar siz ee, din deya sizga o'rgatilgan narsalarni topolmayotgan bo'lsangiz meni aybdor qilishingiz noo'rin yo allohni aybdor qilishingiz kerak yoki qur'onda bo'lmagan narsani sizga din deya o'rgatgan ustozlaringizni savol ostiga olishingiz kerak bundan taxminan yigirma yillar oldin yigirma yil yigirma besh yillar oldin tortishuv yuzaga keldi abduvaali qori obidxon qori da'vatlarini ta'sirida u qori akalarni da'vatida də shunday bir farq bor edi ular aytishdiki qur'on va hadis kitob va sunnat undan tashqari avliyo karomatlari tariqat pirlarini turli qissalari uchdi qochdi haligi qabrlardan madad so'rash yo pirim madad degan bu mozorparastlik islomda yo'q deb chiqishdi ana shunda odamlar qarshi chiqishdi qarshi chiqqanda o'sha mozorparastlikdan daromad oladigan pirlar chiroqchilar shular qarshi chiqishdi deyishdiki bular vahobiylar deyishdiki agar qur'on va hadis din manbai men bo'ladigan bo'lsa qani tovib ber avliyo karomatlarini qani topib ber masalan biz taraflarda ahmad yassaviy hikmatlarini qani topib ber yo'qmi demakki bular din manbai sifatida yetarli emas qur'on va hadis yetarli emas uni davomida mana naqshbandiy yoki ya hazrati yassaviy yoki ya uh, hazrati mirkulol yana kimlar bor edi o'sha tariqat pirlarini hikmatlari ularni karomatlari bularni nimdi suluk yo'llari xullas mana shular ham din manbai degan katta tortishuvlar bo'lgan ammo mag'lub bo'lishdi hozir endi u u tortishuvlar ochiq maydonga chiqilmaydigan bo'lishdi hammasi yashirin tarzda tariqatchiligni davom ettirib kelishyapti xuddi shunga o'xshagan mavzu hozir yangi bosqichga chiqdi bizdagi rituallar qani qur'onda mana biz ruku yoki sajda deya bel bukib yoki peshona yerga qo'yib mana shular qani qur'onda go'yoki olloh taoloni oyatiga qarshi chiqib hech bir narsani noqis qoldirmadik degan oyatiga qarshi chiqib yo'q ey olloh sen mana şey. bu bularni noqis qoldiribsan bo'lmasa qani deya e'tiroz bildirayotganga o'xshaydi shaklan u bizga qarshi e'tiroz bildirmoqchi bo'lgan shaklda chiqadi lekin mohiyatan bu kitob meni kitobim yoki bizga o'xshagan bir odamlarni kitobi emas alloh taoloni kitobi bo'lgani uchun buning muallifiga qarshi e'tiroz bilan chiqishayotganini hatto o'zlari ham bilishmaydi ikkinchi dindagi buyurilgan narsalarni amalga oshirish uchun hadislarga ehtiyoj yo'q alloh taolo menga duo qilinglar degan qanday duo qilishni ko'rsatmagan yettinchi asrdagi arablar bir shaklda duo qilgan bo'lishi mumkin ammo yigirma birinchi asrdagi o'zbeklar ammo o'ttiz ikkinchi asrdagi deylik amerikadagilar agar amerika u paytgacha qolsa yoki qirq beshinchi asrdagi afrikaliklar agar u paytda ham afrika va u insonlar qoladigan bo'lsa ularni duosi qanday bo'lishini biz bilmaymiz u paytdagi arablar ham bilmagan muhammad alayhissalom ham bilmagan ammo inson uchun butun bugungi yetti milliard miqyosida ko'radigan bo'lsak inson uchun o'z yaratgan robbiga e duo qilish dinning markazidagi narsalardan biri shuni buyurdi bo'ldi arablarda ya'ni yaqin sharqda o'z robbiga e duo qilish turli shakllari bor ritual shaklida janubiy amerika shimoliy amerikada yoki uzoq sharqda balki boshqacha shakli bo'lishi mumkin ularda hech bir muammo yo'q muhimi inson o'z robbiga duo qilishi unga boshqa narsani sherik qo'shmasdan yolg'iz o'ziga duo qilishi e, keyin uchinchi payg'ambarga itoat etish payg'ambarga bo'ysunish degan e, buyruq payg'ambarni shaxsi bilan payg'ambarni shaxsi bilan mabu yerda kelyapti payg'ambarni shaxsi bilan tiriklik paytida bog'lanadi payg'ambar alayhissalom tiriklik paytida u kishiga itoat etish ya'ni bo'ysunish boshqa insonlarga buyuriladi u kishi vafot etganidan keyin bu buyruqqa amal qilish imkonsiz bo'ladi qur'onda juda ko'p buyruqlar borki payg'ambar alayhissalomni o'ziga shaxsiga oilasiga xonadoniga taalluqli oyatlar rasulga bo'ysuninglar rasul tirik paytida o'zi keltirgan risolatni hayotga tatbiq etadi uni insonlarga yetkazadi va o'sha risolatdagi narsalarga amal qiladi risolatdagi hukmlar bilan hukm qiladi senga nozil qilgan narsa bilan hukm qil qur'ondagi buyruq rasulga bo'lgan buyruq bülən. Keyin, nəməgə bu u kishi vafot etgandan keyin nimaga bu nimaga bo'ysuniladi payg'ambar tirik paytida nimaga chaqirgan bo'lsa ana o'sha narsaga bo'ysunish davom etadi albatta rasul keltirgan risolatiga chaqiradi va o'sha risolat bugun ham mavjud bugun ham mavjud qo'limizda va və... musha qo'lim yetmaydigan uzoqda bugun ham qo'limizda uni ochib ichidagi ollohni bizga nima buyurganini va bizni nimadan qaytarganini bizni qanday insonlar bo'lishimizni istaganini o'qib o'rganib shunga ergashishimiz imkoni yuz foiz mavjud agar savol tug'iladigan bo'lsa muammo tug'iladigan bo'lsa borib murojaat etadigan tirik rasul shaxsiyat sifatida muhammad alayhissalom bugun yo'q vafot etganlariga bir ming nechi yani yuz yil bo'lgan ammo yo'q xuddi shunga o'xshagan rasulga nabiyga uni shaxsiyatiga uni oilasiga uni xonadoniga taalluqli boshqa oyatlar ham bor masalan nabiyni xonadonida hadisga berilib o'tirib qolmanglar nabiy sizlarni taomga chaqirsa kiringlar boshqa payt kiravermanglar qani bugun nabiy qani bugun nabiy taomga chaqirishi qani bugun nabiyni xonadonida hadisga berilib o'tirib qolish qani yo'q hech biri yoki payg'ambarni ayollardan biror narsa istaganingizda parda orqasidan istangiz bugun na payg'ambarni o'zi bor tirik holda na payg'ambarni juftlari bor tirik holda na parda orqasidan so'raladigan parda bor biron bittasi bugun yo'q ammo qur'on nuzuli davrida bu dolzarb mavzu edi qur'ondagi umumiy prinsiplarni tadbiq etishdagi konkret masalalar edi buni farqini bilishimiz kerak qur'ondagi buyruqlar umuminsoniy buyruqlar umuminsoniy buyruqlar tenglik adolat o'zini iloh darajasiga chiqarmaslik boshqalarni haqqiga tajovuz etmaslik va hokazo shunga o'xshagan umuminsoniy prinsiplar va bu umuminsoniy prinsiplarni konkret bir qavmda tatbiq etilish yo'l yo'riqlari bu ıı, arabda qurayishda qanday tatbiq etilganini ko'rib undan o'rganishimiz mumkin va biz bilan oradagi vaqt va oradagi etnik farqlarni bir chetga suradigan bo'lsak ichidagi ilohiy bizga buyurilgan buyruqdagi o'zgarmas prinsip chiqadi uni bugun yigirma birinchi asrda tadbiq etish mumkin adapt adaptatsiya qilgan holatda boshqa asrlarda boshqa geografik mintaqalarda ham tadbiq etish mumkin adaptatsiya qilingan holatda qur'onda ba'zi narsalar qolib ketgan shuning uchun hadislar bularni ochiqlaydi deyishadi alloh taolo bularga javoban aytadiki Hujurat surasini 16 oltinchi oyatida diningizni Allohga siz o'rgatasizmi deydi diningizni Allohga siz o'rgatasizmi deya bandalarga savol beradi shuning uchun bu savolni biz ham beramiz bu birodarlarga Alloh taolo o'rgatgan dinni sizni diningizni siz Allohga o'rgatasizmi nima qilayotganingizni bir o'ylab ko'ring olloh taolo bir din o'rgatibdi mana shu qur'on yetarli degan ammo siz chiqib aytyapsizki yo'q u yetarli emas mana bu mana bu mana bu joylari yetmayapti ana shunga javoban alloh taoloni savolini biz sizga bermoqchimiz ollohga diningizni siz o'rgatyapsizmi unda yana bir savol tug'iladi unda bu masalalarni nima qilamiz qur'onda aytilmagan ammo hadislarda aytilgan va shuning uchun dinda tugal bo'lgan masalalarni nima qilamiz bularga javob qur'oni karimda moida surasi bir yuz birinchi oyatda aytilgan qur'on nozil bo'layotgan paytda hadeb savollarni so'rayvermanglar agar bu savollar ochiqlanadigan bo'lsa sizlarga og'ir keladi bu narsalarni alloh taolo ochiqlamagani juda bir esdan chiqib qolganidan emas balki avf etganidan o'sha global proyekt deganimiz va barcha makon va barcha zamonlarga taalluqli mavzular degan mavzularga bu mavzular kirmagani uchun bularni avf etgan zarurat ko'rmagan shuning uchun bularni so'ramanglar masalan namozda qo'lni qayerdan bog'laymiz kindik ustidanmi kindik ostidanmi yoki teparoqdanmi yoki ko'krakdanmi qayerdan ollohu akbar deganda de qo'lni qayergacha ko'taramiz kaftlarni yelkagachami yoki pastroqdanmi yoki teparoqdanmi yoki quloq yumshog'iga tekkizamizmi tekkizmaymizmi degan maydakash savollar qur'onda berilmagan nega global va olamshumul va to qiyomatgacha davom etadigan bu ilohiy din loyihasida qaysi biriga to'xtalishga uh ahamiyati yo'q eng muhimi allohga duo qil namoz shaklida duo qil yoki to'g'ridan to'g'ri doğru duo qil yoki faqatgina sajdani o'zida duo qil yoki rulda ke ketyatib duo qil yoki otda yoki tuyada farqi yo'q qanday shaklda duo qiladigan bo'lsang ham duo qil u jeydagi shartlar butunlay boshqacha xufyatan va tadarruan allohga xufya va tadarru, tadarru bilan duo qilsang duo sahih bo'ladi qo'lni qayergacha ko'tarish va qanday bog'lashlar bu qur'ondagi mavzular emas buni farqlay olish kerak qur'ondagi mavzular haligi aytganimizdak olamshimul qiyomatgacha insoniyat duch keladigan mavzular va shuning uchun u mavzulardan tashqari narsalarga kirilmagan payg'ambar alayhissalom qur'ondan boshqa narsa tablig' etmagan va qur'ondan boshqa narsani oxiratda e hisobi o'tmaydi oxiratda deyishadi mana payg'ambarga qancha salovat aytgan bo'lsak shunga ko'ra payg'ambar bizni shafoat qiladi yoki payg'ambarni sunnatiga qanchalik ergashsak sunnat deb hadis kitoblarini aytishadi payg'ambar oxiratda bizni shafoat qiladi ummatim deydi. A, musak, sözü, Uyambusa, ummatim deydi qur'onga qaraydigan bo'lsak payg'ambarni qiyomatda aytadigan so'zi faqatgina bitta u ham bo'lsa ummatim ummatim emas salovat aytganlarni qutqarish ham emas aksincha vaqola rasulu va qiyomatda rasul dedi ya robbi yo mahjura mening qavmim bu qur'onni tark etib mahjur qoldirgan holatda tutishdi ya'ni tashlab ketishmadiyu qo'lda tutib yurishdi kalima nihoyatda mo'jizaviy kalima bir narsani tark etgan holatda doimo tutib yurish qanday okay. bo'lishini faraz qilib ko'ring xuddi otam onam deb hamma joyda maqtaydi odam ammo ota onasidan bir, -bir kun borib xabar olmaydi otasi xasta onasi och hech bir dori darmon yo'q faqat otam onam deya qo'shiqlar aytadi she'rlar yozadi lekin bir kun borib xabar olmaydigan bir farzandni faraz qiladigan bo'lsangiz ana shu ota onasini mahjur tutgan hisoblanadi bizdagi bugungi holat ham xuddi shunday qur'on kitobim deyiladi dinim islom deyiladi robbim olloh deyiladi lekin olloh taoloni yolg'iz o'ziga olloh taoloni yolg'iz kitobi orqali ibodat qilishni hayoliga keltirmagan ki bugunga qadar mana shunga oxiratda payg'ambar shikoyat qiladi payg'ambarni oxiratdagi yagona shikoyati bu shafoat degan gap umuman yo'q keyingi savol hadislar qur'ondan boshqa narsalarni ham aytadiyu unda ular qanday qur'onda yo'q bo'lgan narsalarni hadislarda ko'ramiz bular endi qanday bo'ladi payg'ambar aytganmi ularni aytmaganmi birinchidan aytmagan chunki alloh taolo u kishiga qur'ondan boshqa narsalarni olloh nomidan aytishni nihoyatda qo'rqinchli shaklda ogohlantirgan haqqo surasi bor oltmish to'qqizinchi sura u joyda qirq to'rtinchi oyatdan boshlab qirq yettinchi oyatgacha aytiladiki agar u ya'ni rasul bizni nomimizdan ya'ni olloh nomidan ba'zi bir kalimalarni uydirib to'qib chiqaradigan bo'lsa biz uni nihoyatda shiddatli va og'ir shaklda jazolaymiz u degan tomirini kesamiz yoki vahiyni kesamiz xullas payg'ambarligiga nuqta qo'yamiz degan qo'rqinchli bir tahdid bor shundan bilamizki qur'on tamomiyla nozil bo'lgan bu qur'on nuzuli oxiriga yetganiga ko'ra demakki payg'ambar orada hech bir o'z nomidan ollohdan bu deb turib yolg'on narsani uydirmagan qanday olgan bo'lsa shunday yetkazgan va payg'ambar Pə sifatida u kishini vazifasi olgan risolatini yetkazish edi va bunga hech narsa aralashtirmagan shuning uchun bugungi hadislar hech qanaqasiga payg'ambarni aytgan so'zi ekanligiga dalil isbot yo'q buni isbotlashni imkoni yo'q ichida yaxshi so'zlar bo'lishi mumkin chiroyli gaplar bo'lishi mumkin ammo chiroyli gaplar juda ko'p kitoblarda bor masalan xitoy maqollarida ham konfutsiyni so'zlarida ham yoki platon arastu boshqa faylasuflarni mutafakkirlarni gaplarida ham juda ma'nilik juda hikmatli narsalar juda ko'p ularni ham agar payg'ambarni so'zi deb oladigan bo'lsak bu hadislardan deyarli farq qilmaydi oxiratga borganda payg'ambar bularni aytmaganligi ma'lum bo'lsa unda nima bo'ladi payg'ambarga tuhmat qilingan bo'ladi shuning uchun payg'ambarni payg'ambar pəqəmbər sifatida vazifasini bilishimiz kerak rasul rasululloh deyilgan kishi ollohdan olgan risolatini insonlarga yetkazuvchi degani olloh taolo yuborgan risolat mana qur'onda mavjud bizga yetkazibdimi tamom u kishini vazifasi ado etilgan bundan buyog'i biz ya'ni kitob yetkazilgan insoniyat mana shu kitobga qanday amal qilamiz ana shunisi muhim yettinchi hadis inson ijodi hadis har qanday hadis inson ijodi inson ijodi bilan ilohiy din barpo bo'lmaydi mana shuni farqini bilish kerak insonlar ijod etgan gap so'zlar bilan ollohning dini vujudga kelib qolmaydi sakkizinchi maxsus loyiha asosida qurilgan bu hadis ijod etish bu hadislar ustidagi tortishish va parchalanish va bularni natijasida ummatni bo'linishi tafriqasi bugungacha urush janjallardan chiqolmay kelishi maxsus uyushtirilgan loyiha maqsad nima mə bo'lgan maqsad qur'ondan uzoqlashtirish bo'lgan chunki hadislardagi gaplar bekarçı gəp və bekərçi amallar birdən bağlı. Luqman surəsinin 6-cı ayəti var. Adamlar arasında şunğallar borki Allahın yolundan adasdırış üçün mənasız yox, təgəpuc gəp sözləri satıb alır. Manaşı o yerdə lahvəl hadis deyilir. Hadis kəlamı gəlir. Hadisləri satıb alır. demakki hadis pulga sotiladigan pulga olinadigan narsa va ollohni yo'lidan adashtirish uchun ishlatilinadigan narsa alloh taolo ahsanal hadisni nozil qilgan bo'lsa uni qarshisida bu qur'ondan adashtirish uchun lahval hadisni ma'nosiz hech bir tayin tutruqsiz gap so'zlarni hadis arabchasida hadislarni sotib oladi va adashtirish uchun ishlatadi bugungacha tarix ana shu bilan to'la meni doim o'ylantiradigan narsa ana shu edi nima uchun bugungacha hech bir olim hech bir ulamo chiqib bu hadislar nima qilib berdi bizga quruq vaqtimizni olyapti keraksiz tortishuvlar falon ibni falon falon ibni falon bunday debdilar boshqasi chiqib aytadi yo'q demabdilar uni falon ibni falon aytdilarki yo'q dema aytmadilarki shu bilan bir ming to'rt yuz yil o'tdi ketdi va kelgan xulosam shuki maqsad ham mana shu maqsad sizni vaqtingizni mashg'ul etish vaqtingizni mashg'ul etadigan bo'lsa ahamiyati yo'q nima mə bilan mashg'ul etishi o'tmishda hadislar bilan mashg'ul etganda hozir masalan seriallar bilan mashg'ul etadi yoki konsertlar bilan mashg'ul etadi nima mə bilandir mashg'ul etadi maqsad asosiy mavzudan chalg'itish qurondan chalg'itish uchun hadislar ishga solingan qur'ondan chalg'itish uchun hadislar ijodi ko'paytirilgan va bugun ham qur'onga murojaat etmasin bu ummat deya qur'on tashqarisida diniy kitoblarni ko'paytirilgan hadislar eng boshida turadi u hadislarni talqini bo'lgan mazhablar yoki mazhablarni talqini bo'lgan fatvolar undan keyin bundan ham ham uzoqlashtirish uchun tariqatlar pirlar ularni fantastik hikoyalari va hokazo hakezə, hokazolar mana shular bilan ummat mashg'ul bo'ladi va və vaqtni boy beradi vaqtni boy beradi o'lim kelganda kech bo'ladi har bir insonni boshiga o'lim kelganda shayton g'alaba nashidasini choladi chunki quronga kelmasligiga erishdi navbat ana unda keyin boshqa tiriklarga ketaveradi mana shunday bo'lib kelgan bir ming to'rt yuz yil bo'yicha shuning uchun bu hadislar haqidagi meni oxirgi chiqishim bundan keyin qur'onni yolg'iz o'ziga markazlashishni istaganlar bo'lsa ana shular bilan fikr almashib shular bilan muloqotda bo'lishni istardim ochig'i chunki uydirmalar baribir uydirma bir najasni najas necesi ekanligini bilganingdan keyin uning qanchalik najas ekanligi haqida hmm. vaqt sarflash ma'nosi yo'q qur'on va hadis orasidagi farqlarni aytib beray sizga qur'on global messej butun insoniyatga hitob etadi va butun davrlarga xitob etadi butun o'tmishni ham qamraydi butun kelajakni ham qamraydi hadislar unday emas hadislar juda tor va primitiv miqyosni oladi va bular bilan mashg'ul bo'lgan odamlarni tushunchasi ham shunga ko'ra shakllanadi qur'onga ko'ra shakllangan ong global fikrlaydigan ong bo'ladi hadislarga ko'ra shakllangan ong juda primitiv ong bo'ladi uni manipulyatsiya etish juda yam oson bo'ladi qur'ondagi buyruqlar yeah. va qaytariqlar hayotni o'zi bilan bog'liq Insonlarning haqqi mazlumlarning haqqi, ochlarning haqqi faqirlarning haqqi, zaiflarning haqqi yetimlarning haqqi bevalarning haqqi bu bevosita insonlar ora doimo yuzaga keladigan muammolarni hal etish prinsiplari bularni hal etgandan keyin hayot tubdan o'zgaradigan tenglik va adolatga erishiladigan konkret loyiha ilohiy loyiha hadislarda unday emas hadislarda iloji boricha bu mavzulardan chetroqqa e'tiborni tortish ko'zlanadi va ko'proq rituallar haligi aytgandek qo'lni qanday bog'lash qayergacha ko'tarish qulog'iga tekizish tekkizmaslik kabi mana shular bilan mashg'ul qilish va asosiy asosiy insonlar orasidagi haq va huquqlarni ado etish degan umuminsoniy prinsiplar yo'qotiladi qur'on masalan allohga duo qilishga buyuradi va allohni turli vaziyatlarda turli hayotdagi holatlarga taalluqli buyruqlari keladi va ularga ergashish buyuriladi solat ana shu hadislar buni rituallarga cheklaydi natijada allohni hayotiy voqealarga doir buyruqlaridan chalg'itiladi va bu buyruqlarga o'zlari boshqa bir narsalarni aralashtirmaslik sharti qo'yiladi va bunga pokiza tutish deyiladi atu -e zakat deyiladi buni hadislar aytadiki zakot aslida -e deydi bir yilda bir ikki yarim protsent e, soliq -e berish deydi va shu bilan istagan narsani ollohni diniga aralashtiraverishni yo'lini ochib qo'yishadi natijada Neticede, natijada nimaga erishiladi natijada qur'on kelishidan oldin johiliyat davrida hayot ijtimoiy siyosiy boshqa iqtisodiy harbiy hayot qanday bo'lgan bo'lsa qurondan keyin ham xuddi shu narsaga qaytadan tiklanadi payg'ambar davrida buni iloji bo'lmadi ilk xalifalar davrida buni iloji bo'lmadi undan keyingi ummaviy abbosiylar davrida to'liq imkon ularni qo'llariga o'tdi payg'ambarlikdan oldin otadan o'g'ilga o'tib kelinadigan ən an'ana bor edi sunnat deyilardi bu payg'ambar kelib turib yo'q kim loyiq bo'lsa kimga xalq rozi bo'lsa shuni saylash sho'ro degan prinsip keltirildi ilk bir nechta amir ana shunday sho'ro bilan tuzildi ana undan keyin ummaviylar chiqdida yo'q bu qanaqasi deyishdi ming yillardan beri bizni an'anamiz bor sunnatimiz bor ana shuni tiklaymiz deb turib sunnatdeya avval boshida sunnat shunday shu nom bilan chiqqan unga qarshi bo'lgan bir guruh shiyati ali bor edi yani keyin shia ulardan chiqdi shunday bo'lib kelgan ya'ni payg'ambardan keyin qur'on nozil bo'lganidan keyin ummaviy va abbosiylar johiliyat davridagi butun johiliy sistemani qaytadan tiklashdi hadis uydirish orqali endi ota bobomiz desa o'tmay qoladi shuning uchun qola rasulullohi deya uydiravergan mana shu bilan shakllanib qolgan holbuki na qur'on bunga buyurgan na rasululloh o'zlari hayot davrida bunga buyurgan na ilk xalifalar bunga buyurgan agar hadislar ollohdan kelgan vahiy bo'ladigan bo'lsa nega qur'on bilan birga yozilmagan bunga javoblar yo'q nega ilk sahobalar bevosita bu hadislarni eshitgan insonlar bevosita rasulullohni ko'rgan yonida birga bo'lgan birga o'sha janglarda qatnashgan sahobalar nega qayd e, etib yozib qolishmagan bunga tayinli javoblari yo'q javob deb ko'tarib kelgan gaplari o'tadigan gaplar emas qur'on va hadis aralashib ketmasligi uchun mana keyin yozdingiz aralashib ketdi hozir qaysi hukm qur'onga ko'ra shariatdagi qaysi hukm hadisga ko'ra o'zingizlar ham bilmaysizlar shuning uchun bugungi kundagi eng ilg'or fikrli mutafakkirlar eng ilg'or intellektuallar o'zi hamma davrda ham shunday bo'lgan faqat qur'onga kelmoqda faqat qur'onga kelmoqda va bu qur'onga keluvchilar doimo eng ilg'orlar bo'lgan rivoyatlarga istagan odam ergashishi ixtiyori tariqatlarga er, ergashishni istagan odamlar ixtiyori har kim o'zini um, istagan yo'lini tanlaydi va oxiratda ham ana shunga ko'ra javobgar bo'ladi bugungi aytmoqchi bo'lganimiz shu kelgan savollar bo'ladigan kelgan savollar ko'p qisqa javob bermoqchiman ularga iqro yuz o'n to'rt gruppamizdagi savollar sarvar azizov savoli assalomu alaykum aka mani ko'p do'stlarim hech qanday diniy ta'limotga qiziqishmaydi o'qishmaydi ham ko'p qismi kim din haqida nima deyapti kim haq kim nohaq ularni qiziqtirmaydi ko'cha qonuni o'rmon qonuni bilan yashashadi kim ko'proq harakat qilsa ko'p pul topadi shiori bularni ko'pi yaxshi insonlar bular shunchaki vijdoni bilan yashashadi bunday hayotga nima deysiz xato diniy e'tiqoddan ko'ra shu to'g'riroqmi xato diniy e'tiqoddan ko'ra shu to'g'riroq sababi vijdoni bilan dedingiz vijdoni bilan yashaydigan odam o'zi qilgan xato ishlari uchun o'zi javobgarlikni oladi farqi shunda xato diniy e'tiqodda xato diniy e'tiqodni sizga tiqishtirayotgan mulla yoki pop yoki ravvin yoki guru kim bo'lsa ham javobgarlikni ollohga xudoga yoki bog kim xudolik e'tiqodida bo'lsa shunga yuboradi men aytmayapman bir ming to'rt yuz oldin falon hazratlar degan mullalarni ko'rgansizlar um, ana shu uning uchun u ham jazoni ham olmaydi javobgarlikni ham olmaydi va bugungacha juda to bo'lgan nayrangi shu duch kelgan narsani aytadi hech qachon javobgarlikni olmaydi javobgarlikni olmaydigan gap lo'ttibozlik deyiladi lo'ttivozlikdan ko'ra vijdoniy hayot yaxshiroq elzod qalandar assalomu alaykum mana ramazon yaqinlashyapti shu masalani batafsilroq tushuntirsangiz ro'za tutish degani aslida qanaqa tartibda bo'lishi kerak qur'onda ramazon oyida ro'za tutish tartibi qanday bayon qilingan haqiqatdan ham erta saharda og'iz yopib shomgacha hech nima yemasdan tutilishi buyurilganmi yoki biz tutadigan ro'za tartibi hadisga ko'rami rahmat bizga o'rgatilgan ro'za ertalab saharlik kechqurun iftor va bir oy mobaynida yeyish ichish va jinsiy aloqadan tiyilish degan narsa hadislardagi ro'za qur'ondagi savm biroz farqli birinchidan qur'ondagi savm bir oy emas ayama ma'dudat ayama ma'dudat deyilgani mana shu o'nta barmoqda sanab tugatiladigan miqdorga aytiladi Ə, o'n kundan ortmagan miqdor o'n kundan ortmagan miqdor ana shu oyatlardan keyin baqara surasini yuz to'qsoninchida yuz sakson uchinchi oyatlari shulardan keyin sanab o'tilgan uch kun ana shu joyda yetti kun boshqa joyda va buni boshqa kalima bilan haj deyilgan ya'ni savm ramazon bilan haj bitta narsa baqara surasi boshidan oxirigacha bani isroilga e xitoban kelgan bani isroilni e, an'analarda o'sha şey ibrohim alayhissalom davridan beri kelayotgan hajlar bo'lgan bugungi kunda ham bor ularni agar qiziqib ko'radigan bo'lsangiz chiqadi hagg deyiladi h a g g to'rtta harflik hagg bir nechta hagglari bor haj bizni qur'ondagi talaffuziga ko'ra va ulardan biri haqqi sukot sukot palatkalar deyilgani va u joydagi qur'ondagi uni talqini tarifi ramadon ramadon kalimasi pishiqchilik meni kelgan xulosalarim shu ramazon kalimasi pishiqchilik degani bir narsani nihoyatda qizdirgani mavsumga ramadon deyilgan va bu qur'on nuzuli davrida taqvimdagi oy nomlarini bildirmagan taqvimdagi oy nomlari butun tarixiy manbalarda mavjud orasida qur'on nuzuli davrlaridagi taqvimlarda ramadon degan oy yo'q bugungi kunda ramazon deya taqvimdagi o'sha 12 oydan bittasi deyilishi keyinchalik kiritilgan taqvimga tashqaridan kiritilgan ammo qur'on uzuli davrida taqvimdagi oylardan biri ramadon bo'lmagan demakki qur'onda aytilgan shahr ramadon taqvimdagi oy emas taqvimdagi oy emas unda nima kalimani semantik ma'nosiga ko'riladigan bo'lsa va allazina min minqoblikum kama min minqoblikum deyilgan oyatiga e, ko'ra baqara 183 adashmasam undan oldingilarga bundan oldingilarga qanday buyurilganiga qaraydigan bo'lsak aynan haqqi sukot hosil yig'ilganidan keyin keyingi yilni urug'i ekilishi orasida ma'lum sanoqli kunlarda yig'ilishadi olingan hosildan o'zlarini bir yillik yeguligi va urug'lik miqdori olinadi al va bundan ortig'i muhtojlarga beriladi ayniqsa bu yil hosili yaxshi bo'lmagan dehqonlarga beriladi va mana shu nihoyatda quvonchli nihoyatda to'qchilik mo'l ko'lchilik bo'lgan va bundagi asosiy narsa ollohdan qo'rqilganki agar biz bu yil muhtojlarga haqqini bermasak keyingi yil hosil ketadi allohni qahri keladi deya xuddi qalam surasidagi kabi miskinlarga bermagani uchun allohdan jazo kelgan edi shuning uchun bular har yili hosil mavsumida sanoqli kunlarda buni amalga oshirishgan bu endi pishiqchilik dehqonchilik yoki chorvachilik yoki tijoratda farqli bo'lishi mumkin tijoratda bir narsani um, eng mavsumi eng ko'p daromad olgan paytingizda ehtiyojdan ortganidan uh, muhtojlarga haqdorlarga berasiz ana shu sizni shahr romandoningiz bo'ladi sanjar mamatqulov savol assalomu alaykum har qanday din yashab ketishi uchun avvalo institutlashishi ijtimoiy hayotni bir tuzilmasiga aylanishi kerak institutlashgan din muayyan haqiqatlar majmuasi e'tiqod tizimi mafkura qadriyatlar sistemasi muassasalarga qoidalarga xulq standartlariga va albatta rollar tizimi rohib mullaga ega bo'ladi sizni ma'ruzalaringizda aynan mana shu institutlashishga qarshi fikrlar asosiy planga chiqqanligi kuzatiladi aytaylik mullalashuv muassasalashuv rituallashuv kabi jihatlarga siz da'vat qilib kelayotgan faqat qur'on tamoyiliga asoslangan din institutsional xususiyatlardan holi tarzda shunchaki shaxsiy hayot falsafasi yoki o'sha yashash tarzi sifatida yashab keta oladimi sizningcha rituallar mullokratik boshqaruvdan xoli bo'lgan din qanday qilib ommalashishi mumkin umuman sizni yondashuvingizga bularni o'rniga nima taklif qilinadi yaxshi savol oddiy til bilan aytganda savol shunday mullalar bu korporativ din mullokratiya bular bo'lmasa oddiy bir odamlar o'zlarini o'zaro munosabatlarda bunga amal qilsa qayergacha bora oladi g'aybni men bilmayman kelajakni ham bilmayman meni aytayotganim mana shu qur'onda nima deyilganini men anglay olgan bo'lsam shuni o'rtoqlashyapman agar haqiqatda shunday bo'ladigan bo'lsa institutlashishi yoki siz aytganday muassasalar mullalashishlariga qarshi bo'ladigan bo'lsa qur'onda unday emas aksincha ekanligini bir kishi chiqib isbotlasa men shaxsan o'zim uchun aytaman rahmat deyman shu odamga rahmat deb kechirim so'rab mana shu aytgan gaplarimni hammasidan voz kechaman buni besh yil oldin olti yil oldin e'lon qilganman o'sha bular qur'onda yo'q degan modda ustidagi suhbatlardan birida ammo bugungacha buni isbotlagan odam chiqqani yo'q chiqqanlari ham juda isbotlashdan uzoq narsalar bilan mashg'ul agar men aytayotgan narsalarim noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa qani kim isbotlasin men o'zi shaxsan mana shuni nima ekanligini bilishga qiziqqanim uchun shug'ullanib kelyapman mana shu mavzular bilan o'zim qiziqqanim uchun bilgim kelgani e, uchun u joyda ko'rganim shuki o'tmishda e, kitob berilgan yahudlar bo'lsin nasorolar bo'lsin ulardagi din peshvolari bu dinni bir institutlashuvi va tepasiga kimlardir chiqib bu mavzuni to'liq o'z monopoliyasiga olishi nihoyatda qoralangan mana tavba surasini o'ttiz to'rtinchi oyati bor o'ttiz beshinchi oyati bor u joyda aytiladiki ya amanu o'zbekchasini aytib qo'yqilar ey iymon keltirganlar yahud nosarolarni dinini kattalari xalqni nohaq pulini yeydi va ollohni yo'lidan adashtiradi bu bizga ayt bizga ya'ni qur'on nozil bo'lgan ummatga aytilmoqda nega sizlar ham uni takrorlamanglar deya demakki biz tepamizga mullalarni chiqarmasligimiz kerak aks holda ular bizni mol mulkimizni nohaq yeydi va ollohni yo'lidan to'sadi bu degani boshqa butunlay boshqa yo'llarga adashtiradi voqelik shuni ko'rsatyaptiki bu ummat bu oyatlarga amal qilmagani uchun o'tmishdagi ummatlarni oqibatini takrorlamoqda elzod qalandar javobn yozyapti faqat qur'onga ergashish g'oyasini tamali ham shu tushunishim bo'yicha konkret din deb nimagadir sig'inish emas balki to'g'ri yashash prinsipi siz aytgan dinni institutlashuviga rostdan ham hojat yo'q deb o'ylayman eldor qalandar qisman to'g'ri yashash tarzi yashash prinsipi mana bugun insoniylik degan prinsip bor yaxshilik degan prinsip bor adolat degan prinsip bor alloh taoloni buyurgan buyruqlari mana shu sanoqli prinsiplar ustiga qurilgan munosabatlar alloh sizlarga adolatni yaxshilikni buyuradi va adolat va yaxshilik nimadan iborat ekanligi konkret vaziyatlarda konkret shakllarda ko'rsatilinadi buni alohida ta bir tashkilot tuzilsa yaxshilik qilishni nazorat qiladigan tashkilot yoki insonlarga yaxshi muomala qil degan buyruq bor <laughs> insonlarga yaxshi muomalani nazorat qiladigan tashkilot bor faraz qiling shunday tashkilot bor u uyma uy yuradi hammani pasporti <laughs> bilan xo'sh bugun kimga qanday yaxshilik qilding kimga salom berding yoki salomga alik olding bu shunaqa absurd faraz tasavvur qila <laughs> olasizmi insonlar o'z o'zaro munosabatlarida buni joriy etish kerak hech kim ularga tashqaridan zo'rravonlik kuch bilan majburlab emas malika qadirovna assalomu alaykum dinni ollohnin kitobi ila tushunish osonroq insonni dilini allohga nisbatan yanada mehr oshib buyukligini mehribonligini anglash osonroq bo'ldi alhamdulillah siz aytganday hadis dindan qochishga uzoqlashishga va nafratga xo'rliklarga ya'ni sunnat deb ollohdan uzoqlashtira borganday edi <laughs> <laughs> mana asl haqiqat endi oshkor bo'ldi boringizga shukur deya minnatdorchilik bildirmoqda qur'onni yana qur'onni buyukligi hadislarsiz namoyon bo'ldi insonlar aql ishlatib izlanib ko'rganda haqiqatni topa olyapti ko'ryapsizmi assalomu alaykum As qurbonlik qilinishi rejalashtirilgan qo'chqorni sog'ligi joyida biror yerda yana yara para g'ayri oddiy narsasi yo'q faqat bir narsa qo'chqorni egasi bo'lgan cho'pon tarafidan ajralib turishi uchun qulog'i kesilib en belgi qo'yilgan <laughs> ushbu qo'shqorni qurbonlik qilinishi mumkinmi oldindan rahmat albatta mumkin u qo'shqorni qulog'i emas u yeyiladigan u yeyiladigan go'shti u go'shtini go'shtini yeyishga muhtoj bo'ladigan bo'lsa qulog'i bunday ekan deb inkor etmaydi siz so'yib Allohning roziligi uchun so'yib muhtojlarga beravering malika qadirovnani savolidan Haqiqatan shunday bizga qur'onni anglay olmaysizlar degan bir gipnoz qilingan gipnozchilar qanday ishlaydi deydiki sen qur'onni anglay olmaysan bir marta emas ikki marta emas bir yil ikki yil emas bir ming to'rt yuz yilmi nechchi yildan beri endi ilk davrlarni istisno qilamiz bir ming to'rt yuz yilni bir ming nechi yuz yilida ana shu gipnoz qilib kelindi qur'on anglashilmas mabodo bitta harfini xato o'qib qo'yadigan bo'lsang urdi qur'on uradi seni shuning uchun mana bizni ulamolarimiz butun hamma masalalarni hal qilib qo'ygan bizni qiladigan ishimiz faqat ularga ishonib qabul etib ularni aytganlarini amal qilish deb rosa aldab avrab kelishdi hech kimni o'zi qur'onni ochib o'qib o'rganib ko'rishiga izn berilmadi qayerdadir kimdir buni ochib ichidagi ma'nolarni o'rganishga harakat bo'lgan bo'lsa tarix mobaynida faqat qarshilik ko'rsatildi lekin endi hozir u qarshiliklar ish bermaydi internet olamida internet imkonlarida har kim istagan manzildan istagancha tildagi tarjimalari originali uni talqinlari olishi mumkin qur'onni masalan qaysi tilga tarjimasini istasangiz hammasi mavjud qur'onni tarix bo'yicha qaysi tafsiri qaysi talqini sizga kerak bo'ladigan bo'lsa izlab topishingiz mumkin hech bir mulla bunga sizga to'sqinlik qilolmaydi bu jihatdan mag'lubiyat mulla tarafini mag'lubiyati endigi qilinadigan ish e faqat qur'onni qur'ondan anglash o'rganish degan ishni sog'lom va sifatli va to'laqonli amalga oshirish afsuski bir ming to'rt yuz yilni bir ming nech yuz yilida bu qilinmadi bundan keyingi qadamni shunga to'g'ri qo'yadigan bo'lsak bundan keyingilar inshaalloh buni yanada sifatliroq yanada sog'lomroq davom ettirishadi ho'p rahmonov xayrulloh iqros isro surasi ellik to'qqiz oltmishinchi oyatlarni tushuntirib bering oyatlarga kirmaylik xayruulloh hozir vaqtimiz yetmay qoladi chunki bir oyatni men oyatni ko'rdim ellik to'qqiz oltmish isro u jeyda shajaratul maluna deyilgan u odam alayhissalomni misolidagi shajara insonni jannatdan chiqargan shajara shajara daraxt misoli tarjima qilinadi aslida unday emas shajara qorishiq degan narsa tushunarsiz qorishiq bo'lgan narsa degani mana shu isro surasini o'zida o'ttiz oltinchi oyatga chiqing teparoq o'zingda aniq ilming bo'lmagan narsani ortiga tushma deyilgan odam alayhissalomga buyurilgan narsa ham shu edi mana bu qorishiq narsalarga kirma senga aytilgan aniq tiniq buyruq bor mana bu halol mana bu harom bo'ldi ollohni buyrug'i bu qaytarig'i bu bo'ldi mana shundan davom et hayot juda yam qisqa o'lim degan hech kutmagan paytingda keladi ketasan bu dunyodan shuning uchun aniq tiniq bilgan narsangdan toyma og'ma boshqa yoqqa deyilgan mantiq edi bu joyda ana shu mavzular kengroq um, bayon qilingan sarvar azimov gandi kabi millat qahramonlari haqida nima deysiz qurondan xabari yo'q deb do'zaxiy deyish to'g'rimi ular butun umr millatga yaxshi bo'lgan deya izlangan bo'lsa hech kimga sig'inmagan yoki toshga sig'ingan bo'lsada endi gandini hukmini bilmayman gandi endi olamdan o'tgan oxiratda javobini beradi gandi bizga aytilgani faqat bir tarafi britaniya bilan qanday kelishuv qilganini bilmaymiz maxsus xizmatlar bilan qanday muomalasi bo'lganini bilmaymiz ammo gandini ham maqtashadi shuning uchun unga hukm o'qish bizga qiziq emas rahmonov xayrullo ikkinchi savol inson orasida bir, -bir biri bilan muomalada o'zini haqligiga ishontirishlik uchun gohida quronga qo'lini qo'yib ushlab yoki hayotini farzandlarini o'rtaga qo'yib ollohni guvoh qilib qasam ichishlik bor bunday qasam ichishlik o'zi qayerdan kelib chiqqan aytmoqchimanki ba'zi rivoyatlarda payg'ambarimizni qasam ichganligi keltiriladi bunday qasam ichishga qur'on nima deydi shu rivoyatlardagi qasamni haqiqatdan payg'ambarimiz ichganmi rivoyatlarda haqiqatdan payg'ambarimiz shunday qilgan yoki degan u mavzu bizni mavzuyimiz emas bu savolingizga qur'ondagi uh, qur'ondagi birgina misolni aytishim mumkin niso surasida munofiqlar keladi deydiki vallahi biz yaxshilikni istagan edik deb aytishadi va ta alloh taolo ularni u, u qasamga javoban sen robbingga qasamki ular munofiqlar borib boshqalarni hukm hokim o'zaro tortishuvlarda hukm istab boshqaga borishadi kelib senga kelib sendan allohni hukmini istamaguncha mo'min bo'lishmaydi shuning uchun ularni qasamlarini qabul qilma ishonma degan ma'no keladi shuning uchun vollohi deydimi ota onam deydimi hayotim farzandim quron deydimi biron bittasi sahih e, qasamga o'tmaydi ollohni nomi bilan qasam ichish ruxsat berilgan boshqa narsalar bilan qasam ichishga ruxsat yo'q payg'ambar unday qasam ichganmi yo'qmi biz bilmaymiz bir umr sarvar azizn savoli bir umr birovni orqasidan yomonliklarini o'ylab lekin kech hech yomonlik qilmasa gunohkor deb bilasizmi opa yomonliklarni o'ylab lekin hech yomonlik qilmasa yomonlikni o'ylash yaxshilik bo'ladimi ya'ni biron zino fahsh haqida o'ylashga jazo bormi oxiratda oxiratdagisini bilmaymiz ammo e, va deyilgan faishlardan tiyilinglar degan oshiq zohir bo'lganidan ham yashirin botiniy bo'lganidan ham chunki ochiq zohiriy bo'lgan zinoni oshkor bo'lishini boshlanish urg'i botiniy yashirin hayollarda orzu istaklarda tasavvurlarda shakllanadi avval boshdan bundan tiyiladigan bo'lsa unaqa oshkora fahsh va buzuqchiliklarga yo'l ochilmaydi rahmonov xayrulloh uchinchi savol qur'onni arabcha tilovatini chiroyli o'qishlikda eshitishlikda haqiqatdan bir har bir harfiga savob bormi qur'on bunga nima deydi har bir harfiga savob bor desak unda kalkulyatorni ochib hisoblash kerak qaysi harfiga qancha savob bor degan qur'onda unday deyilmagan qur'onda Deyil deyil yani a deyilgan senga vahiy qilingan narsaga ergash deyilgan ergashish yoki bo'lmasa mana arof surasini avvalida uchinchi oyatida ittabiu ergashinglar ayni shaklda maikm robbingizdan sizlarga nozil qilingan narsaga ergashinglar ergashish buyurilgan chiroyli ovoz bilan o'qisanglar har bir harfiga savob degan narsani men qur'onda ko'rmadim kimdir va'da qilayotgan bo'lsa qur'onda yo'q narsani va'da qilyapti furqat pardayev masjidlarda mullolar nimaga qarab nimaga faqat arab botirlarini maqtaydi o'zimizdan chiqqan vatan uchun jon bergan dunyoni yarmisini egallagan amir temur va manguberdilar haqida tulovat qilishmaydi bu o'zbek mentalitetini arablashtirishga olib kelmaydimi olib keladi um... nima uchun ular aytishmaydi chunki bunig uchun hech kim pul bermaydi hadislarni va arablarni qahramonlarini maqtash uchun arablardan pul keladi butun dunyo miqyosida shu yo'lga qo'yilgan um... millatlarni o'zligini unuttirish ularni milliy qahramonlarini unuttirish milliy qadriyatlarini unuttirish uchun musulmon deyilgan dunyoga arab modelini singdirish loyihasi qabul qilingan buni arab saudiya amerika yahudiylar va boshqa yashirin lobbilar kelishilgan shunga milliy boshqarish osonroq bo'lishi uchun sunniy dunyo nechayam yuz yildan keyin hammasi arabcha libos o'raydigan va eng muhimi arabcha fikrlaydigan bo'lsa bo'ldi bitta nuqtadan bitta knopkani bosish orqali boshqariladigan olomonga aylantiriladi bu tahlikali ketish bizdagi o'zbeklar orasidagi arabni maqtaydigan arabchilikni maqtaydigan arabparastlikni maqtaydigan targ'ibotlarga juda ehtiyot bo'lish kerak bular ayyorlik bilan qol rasulullohi payg'ambarimiz arab bo'lgan qur'on arabchada nozil bo'lgan deb turib kiradi nayrangini olib kiradi payg'ambarimiz arab bo'lgan bo'lsa qur'on arab tilida nozil bo'lgan bo'lsa bugungi arablarga cho'qim degan narsa emas alloh taolo istasa o'zbek tilida nozil qilishi mumkin edi yoki turkiy tilda yoki ingliz tilida yoki mo'g'ul tilida yoki xitoy tilida yoki yapon tilida alloh taoloni qudrati cheklanganmi yo'q barcha narsaga qodir zot shu o'zi yaratgan tillar orasida bitta tilda bir eng oxirgi kitobni nozil qildi bo'ldi buning uchun arabchilikni ulug'lash bu haddan oshish qur'onda arablar haqidagi oyatlar masalan tovba surasida arablarni yerga urib tashlaydi eng kufr va nifoqda eng ashaddiy bo'lganlar arablar deydi eng payg'ambarni sotib ketadiganlar bular deydi payg'ambarimizga aytiladiki madinada va buni atrofida yashaydigan arablar orasida munofiqlar bor deydi sen bilmaysan biz bilamiz ularni deydi hattoki payg'ambarimizdan ham yashirina olgan shunaqa munofiqlar bo'lgan bugungilar ana shularni avlodlari nimasini maqtash mumkin payg'ambarni yonida yigirma uch yil yurgan odamlar payg'ambarni vafotidan keyin birini biri o'ldirishga tushgan taxtalashib mansab talashib birini biri o'ldiradigan darajaga borishgan uni nimasini qahramonlik sanaydi o'zlarini qizlarini tiriklayin ko'madigan vahshiylar bo'lgan bizni turkiy o'zbek e, tarixida unaqa vahshiylik yo'q shuning uchun ehtiyot bo'lish kerak arab tilida alloh taoloni oxirgi kitobi alloh arab emas bu bir va uni e, o'rganish uchun bugungi arablarga judayam bir e, muhtoj boqimanda joyimiz yo'q bugungi bularni gapirayotgan arab tili qur'ondagi arab tili emas qur'ondagi arab tilini o'rganish uchun darsliklari bor lug'atlari bor qur'on kalimalarini ma'nolari ana shuni biladigan bo'lsangiz qur'onni anglay olasiz hech bir arabga tobe bo'lmay turiboq hop yuz o'n to'rt iqro yuz o'n to'rt guruhidagi savollar menimcha bu o'zbek islom o'zbek islomdagi savollar hammasi iqro yuz o'n okay, to'rtda yozilgan ho'p endi videomizni ostidagi savollarga kelamiz ma'rufjon mirzayev kundalik ummat ado etayotgan ritual namozda attahyatu o'qish qanchalik to'g'ri ummat ongidagi meroj voqeligi yo'q bo'lsa Uh, attahyatu attahiyatu degan uh, duoda allohga ibodat emas ollohdan boshqaga murojaat bor uh, namozda allohga duoda bu mumkin emas asalotu ala yoki alayhi deya uchinchi shaxsda aytish mumkindir ammo namozda alayka nabiy deb aytish bevosita banda o'z robbiga ibodat qilayotgan paytda mumkin emas bu boshqa jihatlarda men muammo ko'rmayman ruku sajda deyilgan yani bu badan harakatlarida muammo yo'q agar banda yolg'iz allohga bularni qiladigan bo'lsa hech muammo yo'q eng qadimiy qur'on haqida gapirib bering eng qadimiy qur'on qadimiy ekanligi isbotlanganmi eng qadimiy qur'onlar mavzusi juda e, ko'p odamni qiziqtiradigan mavzu haqiqatdan ularni eng qadimiy ekanligini turli karbon e, nima edi ana shunaqa kimyoviy tekshirishlar orqali aniqlashgan deyiladi lekin men qiziqmadim ularga meni qiziqqan meni yondashuvim farqli Um, ihrob bismi robbi kallai xoloq yaratilish mavzusi bor robbikal akrom alladi allam ollohni ta'limi mavzusi bor yaratilish modomiki bugungacha o'zgarmagan ekan ta'limot ham yaratilish bilan bir xil muallif tarafidan kelgan ana shu yaratilish bilan birday bo'lsa demakki o'zgarmagan mobodo orada yo'qolgan yaratilish qonuniga zid xilof keladigan narsalar bo'lsa ana shunda o'zgargan yoki buzilgan deyish mumkindir ammo bizni hozirgi izlanishlarimizda bunday o'zgargan yoki buzilgan degan xulosaga sabab yo'q eng eski nusxasini topdik deganda ham men sizga kafolat ber kafil bo'lamanki bugungi suralar bugungi oyatlar bugungi tartibida bo'ladi abdusalom karimov dinni boshlanishi qancha asrdan beri keladi uni bilmaymiz shaxsan men bilmayman dinni boshlanishi qancha asrdan beri keladi bani isroil payg'ambarlarini birinchisi odam deyiladi bu endi konkret shaxs bo'lganmi yoki bani isroil payg'ambarlarini umumlashtiruvchi obraz bo'lganmi bu ham bu ham munozarali ammo qachon boshlanishini bilmaymiz insoniyat bilgan tarix yozuv ix, ixtiro etilganida ijod etilganidan buyog'i chunki ba'zi narsalar tarixiy fakt sifatida yozib qoldirilgan undan undan oldingisini bilmaymiz masalan nuh to'fanidan oldingisini bilmaymiz azizbek ahmedov savoli assalomu alaykum kamol yo'ldoshv qur'onni qur'ondan o'rganish yo'lida ko'p odamlarga peshvolik qilyapsiz peshvolik qilmayapman men fikrlarimni o'rtoqlashyapman bu yo'lda minglagan odamlarni noto'g'ri targ'ibot bilan adashtirib zalolatga yetaklashdan ya'ni uvolidan qo'rqmaysizmi bu savol bilan boshqa din peshvolari ham tafakkur qilib o'z vijdonlari bilan savol javob o'tkazadi degan umiddaman minglagan odamlarni noto'g'ri targ'ibot bilan adashtirib birinchidan men peshvolik uh, iddaom yo'q biror bir masjidga imom emasman biror bir davlat tashkilotida masalan sekretar emasman yoki biror bir uh, minordan haydilganim yo'q yoki markazdan tepilganim yo'q men avval boshda qaysi uh, pozitsiyada bo'lsam qur'on yetar degan 2000 o'n to'rtinchi yil e'lon qilganman o'sha o'zbekiston xalq harakatidan ayrilgandan keyin faqat mana shu bexato bo'lgan yagona to'g'ri manba bo'lgan shu manbaga qaror qilganman shundan beri mana shu pozitsiyada davom etib kelyapman ammo hech bir joyga peshvolik maqsadim yo'q mabodo peshvolik taklif etilsa ham men rad etaman chunki meni asosiy faoliyatimdan chalg'itadi u peshvolik minglagan odamlarni noto'g'ri targ'ibot bilan adashtirib zalolatga yetaklashdan uvoldan qo'rqmaysizmi men chaqirayotgan narsam qur'onga qaytinglar qur'onga qaytish zalolat bo'lishi mumkin emas chunki qur'onni o'zi hudanlil muttaqin undan boshqa narsalar zalolat e, noto'g'ri targ'ibot targ'ibotni uslubida balki xatolar bo'lishi mumkin balki xatolar meni uslubimda xato bo'lishi mumkin kimgadir qo'pol gapirgan bo'lishi mumkin kimgadir noto'g'ri muomala qilgan bo'lishi mumkindir bu endi meni xatoyim ularni men tan olaman ammo chaqirayotgan narsam ollohnin kalomi allohnin kitobi u allohnin kalomi degan allohnin kitobi degan joyda kamol yo'ldosh degan bir oddiy bir bandani hech bir ulushi yo'q kelgan xulosalarimni boshqalar bilan o'rtoqlashaman u ham majburlash shaklida emas istaganlarga mazhabni tutamiz deganlarga marhamat mazhabingizni de tuting davom eting hadislarni marhamat pirlarga sig'inamiz marhamat sig'in tosh butlarga sig'inamiz marhamat sig'in oxiratda hammamiz boramiz javobini beramiz sen uchun men javob bermaganday meni amalim uchun ham sen javob bermaysan mana shunday yondashuv boshqalar bundan tafakkur boshqalar bundan tafakkur olsa qaniedi yaxshi edi boshqalarni boshqa başka yo'llarga qurondan boshqa yo'lga chaqirayotganlar ma'mur qabilov ramazonda oq ip qora ipdan ajralguncha tong otguncha yeb ichinglar degan oyat bor buni qanday tushunish mumkin bani isroil hosilni yiqqanidan keyin ana shu bir necha kunlik maydonga to'planadi va o'sha joyda sukot deydi ularni tilida bir necha kunlik palatka juda beton quyib haligi ko'tariladigan otellar emas to'rtta beshta taxtani yog'ochni qo'yadi tepada osmon ko'rinib turadigan darajada yupqa tomlar ana shu joyda olib keladi hosildan ortganini va eshikdan chiqarib qo'yadi tashqariga muhtojlar keladi oladi ketadi va ramid degan kalimani o'zagidagi ma'nolardan bittasi aytdik quyosh nihoyatda qizdirib pishiradigan pishiqchilik degan ma'no bor yana boshqa bitta ma'no ramid hatto ismlarda ham bor masalan ozarbayjonchada ramiz degan ismlar bor mana shu kalimadan olingan ramid deyilgani o'zida bor narsani juda bir och ofat haligi oshiqlib yeyishni aksi nihoyatda oz miqdorda hijolat bilan yeyish degani nima uchun hijolat bilan yeyish chunki muhtojlar bor atrofda ana shu muhtojlarni haqqi ado etilishi kerak birinchi navbatda ana shunday psixologik holatga romid deyiladi palatkada de duo va zikr mana shu tavrotni o'qishgan duolar qilishgan ana shu davrda kunduzi juda bir yeb ichish bilan mashg'ul bo'lishdan tiyilib turish kerak bu degani faqat yemay ichmay soatni kutib turish degani emas u joydagi sovum undan butunlay boshqa narsa o'zi yemay boshqalarga yedirish degan umumiy ma'noni bir nomi Uh, endi kechasi hamma o'z oilasida bo'ladi shuning uchun bemalol har doimgidek yeb ichaveringlar şey degani faqat u joyda kuluv boshra bu degani faqat mana endi ye deyilyapti ye ich deyilyapti ich degan u buyruqqa olib kelish juda primitiv tushunich juda juda primitiv tushunishbu buni uh, hoji bo'yicha tushunish hoj bo'yicha deyish mumkin yeb ichinglar deganmi bo'ldi yeb ichinglar boshqa paytda yema ichma degani yo'q masalan ya'ni oldin muhtojlarga berish kerak va o'zi yemay turishi kerak umumiyatlar shu bizda ham bor masalan o'zi yemay bizga yedirdi deb ota ona haqida bu degani biz balog'atga yetguncha necha o'n sakkiz yil yigirma yil kecha kunduz yemay ichmay turdi degani emas bizni ehtiyojlarimizni muqaddam qildi degani dunyo dunyofoniy loqal birgina odam hadis rivoyatchilari ortida qolib ketayotgan qur'oni karim oyatlarini surib tortqilab ildamlash uchun harakat qilayotgan ekan nega qo'llash o'rniga noto'g'ri yo'l desa deyish kerak bu allohning kalomini mensimay kamsanashlik emasmi ularni o'zlari nechog'lik to'g'ri yo'lda albatta kamsanashlik bunda hech e'tirozimiz yo'q ularni o'zlari nechog'lik to'g'ri yo'lda ularni o'zlari javob beradi um, menda video ochilma telegramda imkon bo'larmikan um, bu videoni men um, e'lon qilaman ham facebookka ham youtubega ham telegramda linkini tashlayman qur'oni karimda namozni qanday ado etish joizligi buyurilgan zohidjon abrorov qur'onda namoz qanday o'qilishi buyurilmagan shuning uchun qiynalishadi qur'on yetarsiz degan um, uydirmachilar qiynaladigan eng og'ir mavzulardan biri mana shu aslida ular aytadiki mana oyatda aqimusolat deyilgan deyilganmi ha deyilgan deyilgan qanday o'qilishi aytilmagan ha to'g'ri namoz qanday o'qilishi aytilmagan demakki ularni qarang xulosasini demakki buni qanday o'qilishini qayerdan o'rganamiz hadislardan savol tug'ilmaydi masalan men ularga savol berganimda hech bir javob berolmadi bugungacha masalan aqimu solata degandan keyin e, ya'ni namozni o'qinglar bu tarjima ham xato aslida namozni o'qinglar bo'lsa agar qanday namoz o'qishni nega hech biron bittasini davomida aytilmagan qanday o'qishni mana payg'ambarga boringlar payg'ambar o'rgatsin biror bir oyatni davomida bunaqa ilova yo'q hech bir joyda yo'q hamma joyda aqimu solat aqimu solat aqtsolat va aqimus solat birlik shaklida payg'ambarga buyurilgan shaklda ammo biror bir joyida aytilmagan mana bunday o'qiysan deb unda nima unda javobi shuki qur'ondagi solat namoz emas qur'ondagi solat deyilgan kalima biz o'qiyotgan namoz emas yana takror aytaman qur'onda buyurilgan solat kalimasi bugungi biz o'qiyotgan namoz ritual namoz emas qur'ondagi solat ollohni buyurgan buyrug'iga ollohniham emas buyurilgan buyruqqa izma iz ergashish bu buyruq to'g'ridan to'g'ri buyruq shaklida bo'lishi mumkin olloh tarafidan kelgan yoki olloh tarafidan emas kofirlarni kattalari tarafidan kelgan buyruq bo'lishi mumkin yoki ular tarafidan ko'rsatilgan bir o'rnak bo'lishi mumkin o'sha o'rnakka şey ergashish bo'lishi mumkin yoki bo'lmasa o'tmish payg'ambarlardan keltirilgan qissalardagi o'rnaklar bo'lishi mumkin ana shularga ergashish shaklida bo'lishi mumkin yoki inson o'z zimmasiga olgan ba'zi majburiyatlar bo'lishi mumkin o'zaro bitilgan bitimlardagi majburiyatlar bo'lishi mumkin ana shularga ergashishi mumkin butun bularni jamlagandagi gə chiqadigan markaziy formula shuki bir narsaga ko'ra harakat etish bir narsaga ko'ra harakat etish solat shu men qur'ondagi solat kalimalarini hammasini ko'rib chiqdim hammasidagi umumiy ma'no shu masalan fasolli bas solat qil bas solat qildan oldin nima berilgan bo'lsa shunga ergash senga kavsarni berdik kavsar endi quron yoki lil musallin. solot qiluvchilarni holiga voy undan oldingi oyatlarga qaraydigan bo'lsak ergashuvchilar undan oldingi oyatlarga qaraydigan bo'lsak dinni yolg'onga chiqaruvchilar dinni yolg'onga chiqaruvchilar bor qavmni kattalari va ularga tahlid qilib ularni qarsak chalib qo'llab ularga ergashuvchilar bor ulardan o'ziga o'rnak oladiganlar bor ularga ergashuvchilar payg'ambarga qur'on uh, nozil qildik qur'onga ergash bunga tobe bo'l deyilganidek kofirlar buni rad etadiyu qur'onni ularni ergashadigan yo'li boshqacha ularga vayl ana shunday tushunish kerak yoki mana uh, baqara surasini avvalida avvalidag'ayibga ishonishadi va solatni qoyim qilishadi salatni qoyim qilish bir narsaga ko'ra harakat qilish bir narsaga ergashish yoki rioya etish deylik undan oldin nima bor salat, salatadan oldin nima kelyapti oyatda yuminuna bil g'aybga ishonish g'aybga ishonadi ana shu g'aybga bo'lgan ishonchiga iymoniga muvofiq tarzda harakat qiladi g'ayb nima undan oldingi oyatlarga qaraydigan bo'lsak o'sha baqara surasini avvalidagi undan oldingi suralardagi qaraydigan um, bo'lsak malik youmiddindagi um, youmiddin youmiddin qiyomat kuni youmiddin qiyomat kuni boshqa g'ayib mavzusi yo'q u oyatlarda fotiha surasida ham baqara surasini avvalida ham shunday ekan uh, qiyomatga oxiratga qayta turilishga va javobgarlikka aniq ishonishadi va ana shu javobgarlik hissiga muvofiq tarzda amal qilishadi buning aksi masalan uh, maryam surasida فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاه واتبعوا الشهوات ولردن keyin bu je yerdə Allah razı boğanlar, Allah ne'mat verənlar sanab edilir və onlardan keyin ki nəslər haqqında айtılır ki, onlardan keyin şunday nəslər gəldi, ular salatı tərk etdi. və şu je yerdə görəms salatın tərk etməsi nə demək ekanını. və taba'u şehavat. Ular öz ishtahalariga ergashdi ya'ni bir narsaga ko'ra rioya etish alloh taoloni kitobiga ko'ra buyrug'iga ko'ra yoki o'z zimmasiga olgan narsaga ko'ra rioya etishni aksi rioya etadigan hech narsa yo'q ko'ngli nima tusasa shunday ketaverish bugun bu haligi mana sarvarni savolida bor e, ko'cha qonunlari degan ko'cha qonunlarida buni беспредел deydi hech narsani tan olmaydi hech bir qonuniyat hech bir o'lchov hech bir me'yor hech bir axloqiy prinsip hech narsa ko'ngliga nima tushsa qilib ketaveradi ana shunga vattabau shahovat deyiladi ikkalasi bir birini antonimi qur'ondagi solat bir narsaga ko'ra harakat qilish qur'onda masalan um, fotiha surasida yaka nabud deya ahd berilgan yolg'iz senga ibodat qilamiz deya ana shunga muvofiq hayotini davom ettirishi ya'ni yolg'iz ollohga ibodat qilishni hayotini markaziga olishi bu ana shu ahdiga muvofiq hayot kechirishi bu solat degani bir ko'rinishi mushriklarni masalan tovba surasida ahd kelishuv bitim imzolashgan lekin buzishgan ana keyin ularga qarshi urushishga ruxsat beriladi va bitta shart ular agar solatni qoyim qilishsa sizlar to'xtanglar u joydagi solat ana shu bitimdagi majburiyatlarini amal qilishga qaytishsa ana mə, shu ma'no to'g'riroq bo'ladi dilshod ibragimov savoli qur'onda shafoat haqida tushuntirib o'tsangiz qur'onda shafoat deyilgan narsa bunday deyil. go'yoki alloh taolo bir tarafda insonlar ikkinchi tarafda shafoat mana shu paytda kerak bo'ladi go'yoki olloh insonlar haqida yetarli ma'lumotga ega emas mushrik tushunchasini aytyapman xudo insonni to'liq tanimaydi ammo insonni yaxshiroq taniydigan oradagi orachi bor buni yaxshiroq taniydi va xudoga buni yaqinlashtiradi shafoatchi shu maishiy o'lchamda deylik siz bir odamni tanimaysiz men taniyman u odam sizni tanimaydi men taniyman sizni men sizni ham uni ham taniyman ammo uni ishi sizga muhtoj bir ishi bitmayapti sizni bir ishingiz bitmayapti unga muhtojsiz bir biringizni tanimaysiz men ikkalanglarni ham taniyman shuning uchun men oraga kiraman deymanki bu odam yaxshi odam ishoning men taniyman uni mana bu odamga aytamanki bu odamga ishoning men taniyman chunki bilaman ha menga ishonib chunki sizlarda ikkalanglarda ham ma'lumot yetarsiz shunda oraga kirib sizlarni ishinglarni bitishiga yordam bergan odam shafoat deyiladi qur'onda bu butunlay rad etiladi oxiratdagi shafoat va rad etilgan oyatlarga qaraydigan bo'lsangiz rad etilishiga eng asosiy argument sifatida alloh shundoq ham hammadan yaxshi bilib turadiochiq ikki qo'llab ochgan narsasini ham oshkora narsasini ham orqada yashirgan narsasini ham biladi bilmay qolgan narsa yo'q ha siz bilmay qoluvdingiz men oraga kirdim chunki men bilaman ammo alloh taolo bilmay qolgan narsa yo'q alloh taolo agar birovni jahannamga hukm qilsa demakki uni butun gunohlarini bilgan va uni shu jahannamga loyiq bo'lgani uchun hukm qilgan uni hech kim kelib o'zgartir olmaydi payg'ambar kelib turib yo olloh bu meni ummatim deyayotganda de olloh bilmabdimi uni ummati ekanini hukm qilayotgan paytida yoki yo olloh bu menga salovat aytuvdi alloh bilmabdimi buni shuncha salovat aytganini ya'ni payg'ambar u joyda kelib ollohni qaysi bilmayotgan narsasini ro'kash qiladi yo'q unday narsa bu mushriklarni hayolidagi shu e, butlarini e, nisbatlarini aytyapmanku e, payg'ambardan keyin johiliyatda nima bor bo'lsa hammasini yangidan tiklashdi nomiga qoli rasululloh muhammad sollalohu alayhi vasallam hadis deya yangi e, yorliqlarni osishdi aslida hammasi eski nima uh, eski haligi arab mushrik uh, dunyo qarashi. qodirjon zokirov assalomu alaykum kamoliddin aka ko'pchilikka tushuntirilgan farishta jin shaytonlar haqida tushuncha bersangiz farishta jin shaytonlar farishta forscha kalima qur'ondagi malak kalimasini forschasi forscha farishtoh degan kalimani ma'nosi kuchli degani fantastik narsalar emas kuchli kuch egasi degani deylik bir kuchli sportchiga farishtoh deyiladi yoki qurolli kuchlar kuchlar deganda ham yoki siyosiy kuchlar yoki qora kuchlar o'zbek tilida ham borku kuchlar degani qurolli kuchlar masalan yovuz kuchlar bularni hammasi e, konkret inson yoki konkret insonlarni tashkil etgan bir kuchli bir, bir nimasi tashkiloti yoki guruhi jamoasi va hokazo ammo hammasi insonlar qur'ondagi malak bular ham kuchlar malaikatuhu deya allohga boradigan zamiri bor allohni malaklariga ishonish degani bu allohni malaklari allohni kuch qudrati yaratishga kuch qudrati insonni qayta tiriltirishga bo'lgan kuch qudrati yoki bo'lmasa dushmanlar bilan urushda nusrat berib dushmanga g'olib qiladigan ollohni kuch qudrati mana shunaqa kuch qudrati har bir kuch qudrati cheksiz barcha narsaga yetadigan kuch qudrati bor ana shularni hammasini jamlab bitta kalima bilan ollohni qudrati ollohni kuch qudrati deb turib malaika deyilgan kalimani ma'nosi o'zi aslida shu uni endi forschaga tarjima qilinganda forslardagi kalimani ma'nosi ham xud, xuddi o'sha kuch qudrati ammo endi bizga o'rta osiyo turklariga tarjima qilinganda farishtoh kalimasi go'yoki bir mistik mifologik fantastik va ezoterik bir narsa shaklida tushuntirilgan yoki o'zimizdagi ajdodlarimiz shunday tushunishgan va shundan keyin buyog'i irreal voqelikka aylangan yoki ya ya'ni qur'ondagi malak deyilgan joylarni hammasi farishta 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 ko'zga ko'rinmaydigan nechtaya ming qanoti bor ba'zan inson suratiga kiradigan ammo jinsi yo'q na xotin na erkak na yemaydi ichmaydi xuddi xud, shunga o'xshagan bir tabiatda yo'q narsalarga aylantirib yuborishgan holbuki agar allohni kuchi qudrati deydigan bo'lsak hammasi tushunarli bo'ladi joy joyiga keladi undan ke ke ke. tashqari boshqa narsalar allohning malaklari emas umumiy malak yoki malaklar deyilganda de, shu kuch küş, kuchlilar yoki kuch egalari ekanligi tushunarli bo'ladi masalan vaj robbikal degan oyat bor fajr surasida robbing keladi va malak safsaf bo'lib degan bu musulmonlar makkaga yaqinda keladi safsaf bo'lib lashkar bo'lib armiya bo'lib keladi senlar ularni past sanab ularni xor qilib azob beryapsizlar ular hozir zaif ammo saldan keyin bir necha yil o'tgandan keyin ular kuchli armiya bo'lib keladi snlarni oyoq qo'lingni bog'laydi shunaqa bog'laydiki hali hech kim bunday bog'lamagan deganday makkani zolimlarga qarshi shunday tahdidlar bor malak deyiladi musulmon lashkarlari malak kuch egalari ma'nosida keladi yoki yusuf alayhissalomni misrdagi haligi buzuq shahvatparast ayollar ko'rib ular ham malak deydi bu oddiy bashar emas bu malak deydi malak degani bu kuchli deydi o'zingiz o'ylab ko'ring juda shahvatga botgan ayollar jamoasi erkakda nimani izlaydi nimani ko'radi albatta kuch quvvat kuch qudratni quvvatni izlaydi va kushuni ko'ra oladi bashar bo'lsa edi oddiy ko'chada yurgan bittasi deyilar edi jin jin yashirin degani tanilmagan bilinmagan yashirin go'yoki qandaydir bir g'aroyib ajoyib degan ma'nolar ochiq oydin tushunarli yaqqol ko'rinib turganni aksi jinnati vannas deyilganda hamma ko'rgan tanigan bilgan insonlar bor va hammaga tanilgan bilinmagan yashirin odamlar bor mana bugun illuminat nima deydi komitet yo'q shunga <im> o'xshagan dunyoni go'yoki yashirin tarzda boshqarayotganlar fitnani o'choqlari nimadir yashirin tarzda parda ortida turib rejalayotganlari mana shular haqidagi gap so'zlar ko'p shunga o'xshagan yashirincha ish olib boradiganlarga jin deyiladi chunki ular yashirin bugungi kunda masalan qancha pul topyapti yashirin Kayır ya avar bir kişi yaptı yaşırın. Şüphesizde mi? Ya ki Panama, Bagama, Kayırlarda, Afşorlarda mı yaşırın? Halktan nemanı mani yaşır yapkan yaşırın. Bular cinler. Hamsi konkret insanlar. Kur'an'daki kelimeler hamsi konkret insanlar taluklu kelimeler. Cin bolsun, melek bolsun. Üçüncü sinemaydı şeytan. Şeytanım şu. insonlarni to'g'ri yo'ldan chalg'ituvchi narsalarga shayton deyiladi shayti uni ko'pligi deylik qur'on yetarsiz dedimi sizni yo'ldan ozdiryapti shayton u chiroyli kiyimda bo'lishi ki. mumkin chiroyli gaplarni aytishi mumkin Onu... uni eshitsangiz lol qolishingiz mumkin munofiqlarni masalan payg'ambarimizga ta'riflar ekan qur'onda aytiladiki ularni so'zlarini eshitsang ajib deydi nihoyatda seni taajjubga soladi ularni so'zlari deydi ammo sen ta'sirlanma deydi dushman ular senga deydi ana shu shaklda qur'on yetarsiz olloh yetarsiz der edi mushriklar va shuning uchun boshqa valiylarga avliyolarga muhtojsan mana shular seni yetkazadi bo'lmasa sen kim bo'libsan u xudoga o'zing pryamo chiqmoqchisan deb turib vositachilarni tiqishtirardi bugungi kunda qur'onni anglay olmaysan shuning uchun boshqa narsalarga ehtiyoj bor deb turib ollohni ollohni zoti ia hech kim yetarsiz deyolmaydi ollohni biz bilan bog'lab turgan narsa uni kitobi shu kitob yetarli yetarsiz shuning uchun mana bularga ehtiyojsan muhtojsan hadislarni tiqishtiradi hadislarni o'qib ko'rganingizda qani baribir ham u yerda ham javob yo'q desangiz u hadislarni sharhi hop u sharhlari sharhini sharhi sharhini sharhi qarab turibsizki mushriklarni sheriklaridan hech ham farqi yo'q ollohni yonida sheriklari bor edi bular ham shunday sheriklarini qilib yuborishgan bir shirk diniga aylantirishgan mana shuni amalga oshiruvchi shayton deyiladi to'g'ri yo'ldan adashtiruvchi qur'onda bas degan so'zdagi ozgina tushuncha bersangiz qur'onda bas degan kalima u arabchasidagi basmi yoki tarjimadagi basmi agar originaldagi bas bo'ladigan bo'lsa bir og'ir kun degani jazo ma'nosida keladi assalomu alaykum nikohlab olinglarni nikohlanglar tarzida aytgan edingiz batafsilroq izoh bersangiz fankahu degan buyruq bor niso surasini uchinchi oyatida u joyda nikohlanglar degan nikohlab olinglar deyiladi tarjimalarda ammo u joydagisi nikohlanglar albatta inson o'ziga nikohlab olishi ham mumkin uni uni inkor etmaydi oyatdagi shakli o'zingda agar ta'minot imkoning bor bo'lsa o'zingga nikohlab olishing mumkin ammo nikohlab olinglar degandan keyin ta'minoting bormi yo'qmi faqat o'zingga nikohlab olasan degan shar'iy hukm chiqarishadi unday emas niso surasini avvalgi oyatlari bir qavmni boshqaruvchilariga xitoban kelgan ya ayuhannas deyilgan va u joyda o'zaro maum mahrumlarni muhtojlarni haqlarini ta'minlash yo'l yo'riqlari aytilgan meros taqsimoti yetimlarni merosini qachon qanday shartlarda berish va hokazo va u joyda bevalarni nikohlash nikohlaganda ham qavmni tepasidagilar kimga nikohlaydi o'zlari hamma ayollarni o'ziga nikohlab olishi bu absurd shu qavmdagi kimlarni imkoni bor bo'ladigan bo'lsa shularga nikohlaydi baytul mol ularga ta'minotida yetmaydigan bo'lsa ho'p bu joydagi savollar menimcha shu o'zbek islom qaraylik qaray o'zbekislomdagilarga savollarni bu yoqda hammasi iqro yuz o'n to'rtdagi savollarga qaraylik aha eng oxirgi savol shafoat e, bugunlikcha mana shular savollar bo'ladigan bo'lsa Sorular bulurken mesela yani yazıp koyuyorlar. Ben öyle şimdi her Yekşen bir ben şu cihde çıkıp durup sorularla cevap. Sorularla e, cevap ben hazır başkanımlar gibi mi Yok bu cdm aynı Kur'an'da şafuat hakkı dağı. Bugünlük şey şu. Etibariz için rahmat. Allah razı olsun. Sağolarız için, için rahmat. Sabır bilen tigleğiniz için. Sağolarız bu sayı yazık koyurumlar. de fakat yakşembe günleri bana şu saatlerde a, canlı efir kılışımız mümkün. Başka payetlerde ben özümle vaktim bu gibi mümkün. Lekin arada uh, yine bir gün öyle yapmam. Çarşan bir gün Ya ki seyşen bir gün mü? durup uh, bir live video, live video yapamasayım başka videolarını. Bugünlük ayetul mahşubu olan fikirlerim bana Esselamu Aleyküm ve Rahmatullahi ve Berekatuhu.